Mamlakatimizda so'nggi yillarda yo'l harakati xavfsizligini ta'minlash tizimini takomillashtirish, yo'l transport hodisalarini, ayniqsa bolalar ishtirokidagi ko'ngilsiz holatlarning oldini olish va ularning sabablarini chuqur o'rganish bo'yicha keng qamrovli chora-tadbirlar amalga oshirilmoqda. Hurmatli tashkiliy qo'mita raisi, bugungi Yashil chiroq 2022-yil musobaqasining respublika bosqichiga guruhlar tayyor. Salom o'rtoqlar. Bolalarga yo'l harakati qoidalarini puxta va mukammal o'rgatish kelgusida bolalar ishtirokida sodir etilishi mumkin bo'lgan ko'plab ko'ngilsiz holatlarning oldini oladi. Yo'llarimizda harakatlanadigan madaniyatli harakat ishtirokchilarini shakllantirishga munosib ulush qo'shadi. Musobaqaning ochilish marosimida so'z olganlar, keyingi yillarda bajarilgan ishlar yashil chiroq musobaqasining o'rni va ahamiyati katta ekanligini ta'kidlab o'tishdi. Oqtosh bolalar oromgohida ushbu musobaqalarning respublika bosqichi ham o'zgacha bir ko'tarinkilikda jonli va qiziqarli o'tdi. Mazkur musobaqa yillar davomida o'tkazib kelinadi. Har yilgidan farqli ravishda bu yil Vazirlar Mahkamasining 2022-yil 26-apreldagi 212 sonli qaroriga asosan tasdiqlangan nizom talablari asosida yashil chiroq musobaqasining hududiy bosqichlari o'tkazildi. Ushbu musobaqani, ya'ni nizomni ishlab chiqishda respublikamiz hududida sodir bo'lgan yo'l transport hodisalari, unga sabab bo'luvchi omillar va shuningdek ularning tahlili asosida ushbu musobaqaning nizomlari va shartlari ishlab chiqilgan. Yashil chiroq respublika bosqichida jamoalar Qoraqalpog'iston Respublikasi, Toshkent shahar va barcha viloyatlardan 6 nafardan iborat jami 84 nafar o'g'il-qizlar jami 13 ta shart bo'yicha o'zaro bellashdi. O'quvchilar musobaqa nizomiga ko'ra jamoalarning safda yurish tayyorgarligi, piyodalar vazifalari va harakatiga oid sinov, yosh velosipedchilar musobaqasi, yosh tartibga soluvchilar sinovi, guruh sardorlari bellashuvi, choraha maketini yasash bo'yicha bellashuv, birinchi tibbiy yordam ko'rsatish, texnika ijodiyot tanlovi, avtomobillar bilimdoni, yo'l harakati qoidalari bo'yicha imtihon, velosiped boshqaruvchilarining chorahada harakatlanishi, yashil chiroq targ'ibot guruhlarining chiqishi hamda media ijodiyot sharti bo'ldi. O'tkazilayotgan yashil chiroq 2022 musobaqasida yosh tartibga soluvchining ishoralari bo'yicha hakamlar hay'ati a'zosi bo'lib ishtirok etdim. Ushbu jarayonlarda choraha shakli aks etgan joyda chorahani markaziga tartibga soluvchi o'quvchi chiqdi va tartibga soluvchi o'quvchiga qaysi tomondan qaysi transportlar kelgan vaqtida qanday harakatni ochish yoki harakatni yopish, piyodalarni qaysi tomondan o'tkazish, tartibga soluvchining ishorasiga qarab piyodalar qaysi tomondan o'tishi barchasi bo'yicha sinovlar qabul qilindi. Mazkur musobaqada ishtirok etayotgan o'quvchilarning deyarli ko'pchiligi kelgusida yo'l patrul xizmati xodimi bo'lishni maqsad qilishgan. Yo'l patrul xizmati xodimi bo'lishni esa asosan birinchi navbatda tartibga solish, chorahani boshqarish muhim hisoblanadi. Hozirdanoq bu o'quvchilarni ushbu musobaqalar orqali ko'nikmalarni hosil qilish, chorahalarda harakatlanishni ko'rsatish asosiy omillardan biridir. Musobaqaning dastlabki bosqichida yo'l harakati qoidalari bo'yicha imtihon shartida har bir jamoadan bir nafar a'zo ishtirok etib, 15 daqiqa davomida yo'l harakati qoidalari bo'yicha 10 ta savollarga javob berishdi. Ushbu shartda Qoraqalpog'iston Respublikasi, Buxoro va Toshkent viloyati jamoa vakillari yuqori natijalarga erishib, dastlab jamoalar hisobiga oldinga chiqib olishga muyassar bo'ldi. Musobaqamizda, ya'ni texnik ijodiyot tanlovi e'lon qilingan. Ushbu tanlovda bolalar o'zlari tomonidan yasab kelingan avtomobillarni radio to'lqin orqali boshqarib, o'quvchilar o'zi yasab kelgan transport vositasini o'ngga, chapga, to'g'riga va orqaga harakatlanib, shartni so'ngida transport vositasini, ya'ni belgilangan garajga olib kirib qo'yishlari kerak bo'ladi. Endi ushbu shartni qo'yishimizdan asosiy maqsad o'quvchilarda, ya'ni ijod qilishi, texnikani yaratishi, undan tashqari transport vositasiga qiziqishni uyg'otish, shuningdek o'zi yasagan transport vositasini yo'l harakati qoidalariga amal qilgan holda harakatlarini amalga oshirtirishdan iboratdir. Shuning ham ta'kidlab o'tish kerakki, ushbu aynan shartimiz bevosita bolalarni kelajakda yanada yangi yutuqlarga erishishiga, yangi, ya'ni texnikalarni yaratish uchun foydavor bo'lishga xizmat qiladi. Vazirlar Mahkamasining tegishli qarori asosida tashkil etilgan ushbu musobaqa orqali o'quvchilar asosan birinchi navbatda o'zlari yo'l harakati qoidalarini mukammal o'rganishdi. Shuningdek, ular musobaqani yakunlagandan keyin o'zlarining hududlariga, shahar tumanlariga borib, maktablariga borib o'quv darslari boshlangandan keyin o'zining tengdoshlariga qoidalar bo'yicha tayyor targ'ibotchi bo'lib yetishmoqdalar.
O'ziga xos qiziqarli bahsga boy bo'lgan yosh velosipedchilar musobaqasi shartida esa jamoaning bir nafar a'zosi ishtirok etib, qatnashchilar 8 shaklidagi chiziqni bosmay, uning oralig'ida harakatlanish, to'siqlarni aylanib o'tish sharti, ko'prikchadan yurish, maxsus ustun ustida turgan idishdagi suvni to'kmasdan ikkinchi ustunchaga olib borib qo'yish shartini bajarishdi. Natijalarga ko'ra, ushbu qiziqarli shartni bexato bajargan Xorazm, Namangan viloyatlari va Qoraqalpog'iston Respublikasi jamoasi vakillari yuqori balni qo'lga kiritishdi. Qoidalarga ko'ra, 14 yoshga to'lgandan keyin bolalarga yo'llarda velosiped boshqarishga ruxsat beriladi. Bu degani, velosipedni boshqarishning ham o'zining tartib qoidalari bor. Shu sababli ushbu musobaqada ham velosiped bo'yicha shartlar bajarildi. Musobaqa shartlarini bajarish jarayonida o'quvchilarimiz nazariy bilimlarini amaliyotda sinashga erishyapti. Sababi maket yasash shartida o'quvchilarimiz o'z qo'llari tomonidan tayyorlangan mana shu maketlarini nafaqat bular yasab beradi, balki buni tushuntirib targ'ibotini ham qilib berishyapti. Va albatta buning orqasidan nazariy bilimlari amaliyotda mustahkamlanyapti. Bunda ko'zlangan asosiy maqsad o'quvchilarda yo'l belgilarini to'g'ri o'rnatish, yo'l chiziqlari to'g'risida tushunchalar hosil bo'lish, chorrahada harakat qanday amalga oshirilishi kerakligi, svetoforlar qaysi tizimda o'rnatilishi va qanday joylashtirish kerak bo'yicha bilimga ega bo'lishadi. Shuningdek, ishtirokchilar avtomobil fotosurati ko'rsatilgan biletlarni birin-ketin tanlab olib, avtomobillar rusumi, texnik tavsifi, maxsus avtomobil turlari bo'yicha o'z bilimlarini og'zaki bayon etishdi. Ushbu shartda avtomobillar texnik tavsifi bo'yicha Andijon, Navoiy, Namangan va Toshkent viloyatlari jamoasi vakillari bilimdon ekanliklari yaqqol isbotlashdi. Har bir jabon juda ham bir chiroyli tayyorgarlik ko'rgan. Ayniqsa sahna ko'rinishlari, birinchi tibbiy yordamdagi o'zlarini chiqishlari, o'zlarini tibbiyot xodimi sifatida ko'rsatishi orqali yo'l harakati qoidalarini targ'ib qilishmoqda. Men o'ylaymanki, mana shu o'tkazilayotgan tadbirda o'zlari o'zlashtirgan bilimlari kelgusida nafaqat ta'lim muassasasida, balki jamoat joylarida, mahallalarda, oilada, qarindosh urug'lar atrofida bu targ'ibotni juda ham kuchaytirishga o'zini hissasini qo'shadi. Menga eng yoqqan shartlardan biri bu tez tibbiy yordam ko'rsatish sharti. Avvalo, har bir inson birinchi tez tibbiy yordamni ko'rsata bilishi kerak. Ushbu shartda shablon yetishlar, amaliy ko'rsatib berishlarni yaxshi olib chiqdik degan umiddaman. Respublikamiz bo'yicha, xususan Toshkent shahri bo'yicha ham umumta'lim maktablarida yo'l harakati xonalarini tashkil etilishi ham albatta farzandlarimizni yo'l harakati qoidalarini o'zlashtirishida bir katta natija beryapti. O'tgan yillar davomida Ichki ishlar yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi xodimlari tomonidan 100 dan ortiq maktablarimizda jihozlash ishlari amalga oshirildi va bugungi kunda ham davom ettirilyapti. Bu albatta umumta'lim maktablarda yo'l harakati targ'ibotini kuchaytirishga, maktablarimizda targ'ibot guruhlarini safi kengayishiga olib kelyapti va albatta ta'lim xodimlari ham bu imkoniyatdan oqilona foydalanib targ'ibot ishlarini kuchaytirmoqda. Ushbu musobaqa davomida yangi shart kiritildi. Bunda o'quvchilar tomonidan tayyorlangan media ijodiyot mahsulotlari, bunda yo'l harakati qoidalarini targ'ib qiluvchi videorolik va shuningdek yo'l harakati qoidalarini targ'ib qiluvchi flashmob va o'quvchilar tomonidan tayyorlangan video reportajlar va shuningdek A1 formatdagi plakatlar tayyorlanib kelindi. Ushbu ya'ni video mahsulotlarini tayyorlashdan maqsad boshqa harakat ishtirokchilarida ham yo'l harakati qoidalari bo'yicha tushunchalar hosil bo'lish uchun o'quvchilarning ham ishtiroki bo'layotganligi bir musobaqamizning muhim omili hisoblanadi. Navoiy viloyati flashmob sharti bo'yicha ajoyib bir flashmobni taqdim etdi. Flashmobimiz tengdosh tengdoshga tamoyili asosida olingan bo'lib, yo'lda noto'g'ri harakatlanayotgan o'quvchilarni to'g'ri yo'lga boshlash maqsadida ularning tengdoshlaridan foydalandik. Bu katta natija beradi deb o'ylayman albatta. Videorolik olish jarayonida bizning oldimizga juda ham katta mas'uliyat qo'yildi. Mas'uliyat nimadan iborat edi? Videorolikka juda ham qisqa vaqt berilgandi. 1 daqiqa ichida biz avtohalokatlarni oldini olishni ko'rsatib berishimiz kerak edi. Bu uchun biz ko'p izlanishlar olib bordik. Yangicha axborot texnologiyalaridan, yangicha qurilmalardan foydalangan holda bolalarning diqqatini, e'tiborini tortadigan detallardan foydalandik. Ushbu video mahsulotlarida bolalarning birgina harakati orqali oddiygina yo'l harakati qoidalarini buzilishi oqibatida ayanchli yo'l transport hodisalarini kelib chiqishi mumkinligi boshqa harakat ishtirokchilariga aniq va lo'nda qilib yetkazilgan. Bu targ'ibot ishlarida eng muhim omillardan biridir.
Bellashuvning o'ziga xos shartlaridan biri jamoalarning safda yurish tayyorgarligi bellashuvi bo'ldi. Ushbu shartda jamoaning barcha a'zolari ishtirok etib, shag'dam qadam bilan belgilangan qoida bo'yicha saf qo'shig'ini ijro etib, safda yurishdi. Barcha jamoalar o'ziga xos tarzda vatanparvarlik va yo'l harakati qoidalarini targ'ib qiluvchi qo'shiqlarni ijro etgan bo'lsa-da, Toshkent shahar, Namangan, Xorazm va Toshkent viloyatlari o'ziga xos chiqishlari va safda yurish mahorati bilan boshqa jamoalardan ajralib turdi va eng yuqori balga ega bo'lishdi. Ushbu shartda shuningdek Sirdaryo viloyati jamoasining saf qo'shig'i jamoa sardori tomonidan yaratilganligi alohida e'tiborga loyiq bo'ldi. Yashil chiroq bellashuvida biz o'g'il qizlar o'smirlar va kuchlarini ishga solar. Do'stlikni birma-bir yengib o'tishar. Sirdaryo shoni uchun bugun bellashamiz. Biz safda yurish, chorraha maketini yasash, yosh velosipedchilar va shu kabi shartlarda yuqori natijalar ko'rsatdik. Boshqa viloyatdan kelgan ishtirokchilar bilan ham do'stlashishga muvaffaq bo'ldik. Ancha bilim ko'nikmalarimiz oshdi, boshqalarga ham o'rtoqlashdik. Xullas, bu musobaqa menda juda ham yuqori taassurot qoldirdi. Ajoyib. Shartlarni bajarish davomida shaffoflik, ochiqlik, oshkoralik ta'minlandi. Ya'ni o'quvchilarning tarbiyachilari, o'qituvchilari, birga kelgan yo'l patrul xizmati xodimlari, targ'ibotchi xodimlar ishtirok etishdi, barchalari kuzatib turishdi. Ushbu musobaqamizning yana bir afzallik tomoni shundaki, barcha viloyatlarda aynan fuqarolar bilan targ'ibot va tashviqot ishlarini amalga oshiruvchi yo'l patrul xizmati inspektorlari tashrif buyurgan bo'lib, yo'l patrul xizmati inspektorlari bir-biri bilan fikr almashib, tajriba almashgan holda o'zining hududida sodir bo'layotgan yo'l transport hodisalari sodir bo'layotgan hodisalar, yaratilgan sharoitlar bo'yicha fikr almashishdi. Kerakli tavsiyalar ishlab chiqilib, ya'ni boshqa hududlarda ham shu ishlarni amalga oshirish kerakligi va sodir bo'layotgan yo'l transport hodisalarini oldini olishda yana bir qadam tashlanib, qandaydir ya'ni tajribalardan foydalangan holda bir hududning tajribasini ikkinchi hududda amalga oshirib, yo'l transport hodisalarini oldini olishga harakat qilinmoqda. Surxondaryo jamoasi bunga ishtirok etdik. Men ishtirok jarayonida kelgan jamoada bolalarini ko'zidagi quvonchda, ularda bilimga, o'sha aynan sohaga bo'lgan bilimlarini oshirishga bo'lgan qiziqishini, urinishlarini, chanqoqligini ko'rib, o'zim ham to'g'risi ruhlanib ketdim. Bundan tashqari, bolalar uchun aynan mana shu tadbirni muntazam har yil rivojlantirib olib borishlikda men tarafdormanki, chunki har safar viloyat bosqichida, tuman bosqichida, maktablar aro o'tkazilganda, respublika bosqichida kelguncha biz qancha bolalar bilan ishlaymiz. Demak, biz bolani ko'ngliga, yuragiga sohaga bo'lgan qiziqishni uyg'otamiz, ularni tarbiyalaymiz, yo'l harakati qoidalariga bo'lgan bilimlarini oshiramiz. Bular yosh targ'ibotchilar. Men sardorlar bellashuvida targ'ibot shartlarida qatnashdim. Juda ham ko'p chiqishlarda qatnashdim. Unda men qorin natijalarga erishdim deb ayta olaman. Bu yerda men ko'p do'stlar orttirdim, bilimimni oshirdim. Yashil chiroq bellashuvidan men juda ham mamnunman. Musobaqa jarayonida olgan bilimlari ularning butun hayoti davomida ko'nikma hosil qiladi va kelajakda o'sha haydovchi bo'lishlari uchun yoki bo'lmasa tartibli piyoda bo'lishlari uchun ham katta yordam beradi. Bunday tadbirlarni men o'ylaymanki, muntazam ravishda tashkil etishimiz kerak va boshqacha uslubda ham yangicha tadbirlar ham qo'shilsa, biz jon deb ishtirok etamiz. Qiziqarli bahslardan so'ng g'oliblar e'lon qilindi. Natijalarga ko'ra 3-chi o'ringa Navoiy, Andijon, Namangan viloyati o'quvchilari munosib deb topildi. 2-chi o'rin Qoraqalpog'iston Respublikasi hamda Xorazm viloyati vakillariga nasib etdi. Toshkent viloyati jamoasi esa faxrli 1-chi o'rinni egallashdi. Yashil chiroq musobaqasida bolalar ishtirok etishdi. 3 kun davomida mana tinmasdan mehnat ushbu 3 kunlik tadbirimizga 1 yil davom tayyorgarlik ko'rishdi. Bu tayyorgarlikni samarasi o'laroq mana bugun g'olib bo'lishdi va ularni bu yutug'i hisoblanadi. Va men ularga katta rahmat deyman shuncha mehnat qilganlari uchun, tayyorgarliklari uchun. Shuningdek, turli nominatsiya bo'yicha g'oliblar aniqlanib, ularga diplom va esdalik sovg'alar kitoblar to'plami tantanali ravishda topshirildi. Tadbir yakunida o'sha jamoa a'zolari, viloyatdan kelgan, g'oliblikni qo'lga kiritgan va ishtirok etgan jamoa a'zolarini
boshidan oxirigacha har bittasi qimmatbaho sovg'alar bilan taqdirlandi. Bu bilasizmi nimaga xizmat qiladi? Bu rag'batlantirildi. U xursand bo'ldi. U kelganligi qatnashgani, uni ketgan vaqtida achinmaydi. Va bundan ruhlanib kelasi yil yana ishtiyoqi bo'ladi. Yana o'zini ustida ishlaydi. Uni atrofida uni kuzatib turgan, masalan, oila a'zosi bor, aka singlisi bor, sinfdoshlari bor. Ular ham havasi ketadi-ku, bola-ku ular. Ular ham mana shu orqali o'sha yerlarga borish mumkinligini, shunday rag'batlantirish mumkinligini o'rganadi. Bundan tashqari o'zimiz ham. Chunki jamoa kelyapti, ketyapti. Ularni kelish ketishi, ularni kutib olinishi, ularga yaratilgan sharoit, ular olib ketayotgan rag'batlantirilayotgan o'sha sovg'a salomlari juda chiroyli tashkillashtirildi. Bu uchun o'sha tashkilotchilarga ham viloyatimiz jamoasi nomidan o'zimni minnatdorchiligimni bildiraman. Tadbirga tayyorgarlik juda yuqori darajada tayyorgarlik ko'rilgan. Bu asosan mana soya salqin joyida yozgi kulda bolajonlarimizni musobaqada ishtirok etishi bilan birga bu yerda dam olyapti, madaniy ma'rifiy tadbirlar, undan tashqari konsert dasturlari, ichki ishlar xodimlarining chiroyli muomalalari, bu umuman ovqatlanish masalalari har jihatdan umuman chiroyli tayyorgarlik ko'rilgan. Ko'rib turibmizki, juda ham yuqori darajada tashkil etilgan, juda katta mehnat, katta mablag' sarf qilingan ko'rinib turibdi. O'quvchilarimiz mana bir-biri bilan bellashayotgan jarayonida bir-birlari bilan do'stlashdi, do'stlar orttirishdi, viloyatlar o'zaro. Eng e'tiborga sazovor jihati shartlarimizning har bitta shartimiz alohida maydonchalarda o'tayotgani va alohida o'sha soya salqin joylarda bolalarning hayoti, xavfsizligi, sog'ligini hisobga olgan holda tashkil etilganligi albatta bu musobaqa ishtirokchilarining, tashkilotchilarining katta yutug'i va mana bu bizga aytadiki, o'quvchilarimizga, bolalarimizga davlat tomonidan bo'lgan e'tiborning, qanchalik katta e'tiborning yorqin isboti bo'lib turibdi. Ichki ishlar vazirligi yo'l harakati xavfsizligi xizmati xodimlari tomonidan tayyorlangan sahna ko'rinishi ham juda ham bir o'zgacha tayyorlangan. Men o'ylaymanki, mana shu sahna ko'rinishini bolalarimiz joylarda targ'ib qilishga erishadi. Sababi bu yerda har bir lahza bolalarimizni yodda qoladigan bir taassurot bilan qaytishiga sabab bo'ladi. Mana shu sahna ko'rinishini ta'lim muassasalarida, oila a'zolari davrasida targ'ib qilish orqali qaysidir bir ma'noda sodir etilishi mumkin bo'lgan noxush holatlarni oldini olishga hissa qo'shadi. Yashil chiroq respublika musobaqasi bu nima beradi o'quvchiga? Mana shu hozir dolzarb muammo bo'lgan o'quvchilar, bolalar o'rtasida yo'l transport hodisalarini oldini olish, avtohalokatlarni oldini olish uchun juda ham katta xizmat qiladigan o'yin tarzida, musobaqa tarzida olib boriladigan targ'ibot hisoblanadi o'quvchilar o'rtasida. Bu nima beradi o'quvchiga? Mana shu musobaqaga tayyorlanish jarayonida o'quvchilarimiz juda katta bilimga, juda katta bilimga ega bo'lishdi yo'l transport hodisalari oldini olish bo'yicha. Bu bizning yutug'imiz, birga hamkorlikda ishlaydigan tashkilotlarning yutug'i hisoblanadi. Ya'ni o'quvchiga, bolaga bilim berish o'sha kichkinligidan, bog'cha yoshidan boshlanadi. Biz mana shu bilimlarni mana shunday musobaqalar orqali berayotganimiz esa bolaning ongiga ko'proq yetib boradi, ta'sir qiladi va uni eslab qoladi. Mana hozir o'sha musobaqani bir qancha shartlari har bittasining ustida qancha ishlanadi, qancha izlaniladi, kitob varaqlaydi, o'zini ustida ishlaydi, ijodiy ishlar qiladi. Bu o'ylayman kelajakda bo'lajak kadrlar masalasini to'ldirib berishga ham o'zining xizmatini ko'rsatadi. Yashil chiroq 2022 musobaqasida ishtirok etgan o'quvchilarning deyarli barchasi hozirgi vaqtda yo'llarda piyoda va velosipedchi sifatida harakat qatnashchisi hisoblanishadi. Shu sababli musobaqa davomida ular piyodalar va velosipedchilarga oid bo'lgan qoidalarni mukammal o'rganishdi, shartlarni bajarishdi, bilimlarini yanada mustahkamlashdi. Ularning bu bilimlarni bosqichma-bosqich o'rganib borishi kelgusida belgilangan yoshga to'lgandan so'ng avtomototransport vositasini boshqarish uchun haydovchilik guvohnomasini olishda, nazariy va amaliy imtihonlarni topshirishda yanada qo'l keladi. Harakatlanish xavfsizligi bu hayotni asrash demakdir. Albatta, bu jarayonda bolalarimiz ham ba'zan piyoda, ba'zan yo'lovchi sifatida yo'l harakatining faol ishtirokchisiga aylanishadi. Yashil chiroq musobaqasining o'tkazilishi esa ko'ngilsiz hodisalarning oldini olish barobarida o'quvchi yoshlarning yo'l harakati xavfsizligi qoidalari borasidagi bilim va ko'nikmalarini yanada mustahkamlaydi. Yana bir muhim jihat esa jarayonlarda barcha hududlardan kelgan targ'ibot guruhi vakillari ishtirok etishdi.
o'zaro tajriba almashdi. Bizning oldimizga qo'ygan asosiy maqsadimiz, ya'ni yo'l harakati qoidalarini mukammal o'rganish va ularga amal qilish, yo'l harakati intizomini bolalikdan o'rgatish, yo'llarda odobli va madaniyatli bo'lish kerakligini yana bir bor musobaqa ishtirokchilari bilan birgalikda his etdik. Bolalarning ushbu musobaqalarga bo'lgan ishtiyoq va qiziqishlari biz xodimlarga yo'llardagi bolalar hayoti xavfsizligini ta'minlashdagi burchimizni sidqidildan bajarishimiz lozimligini va bu ishda qat'iyatli bo'lishda yana bir bor mas'uliyat yukladi. Maqsad esa bitta, u ham bo'lsa, farzandlarimizni turli noxush holatlardan asrash barobarida ularda qonun va qoidalarga nisbatan hurmat hissini shakllantirish. Tomosha bolalar musiqiy teatr studiyasi tomonidan konsert dasturi tashkil qilindi.